Assalomu alaykum, sizlar YouTube'dagi Ahmadjon Ust kanalini tomosha qilyapsizlar. Bugun 1 aprel 2024 yil. Videoda boshda ko'rgan nomerlar egasi nomeri Oltinko'ldan. Kaptarlar ikkalasi jub. Bu nari, nari yonidagi modas. Nari uchib o'ynagan ekan, uchirilgan kaptar. Modasini uchirmagan ekan. İkkalasini omajicha narxi balantiroq. $300 narxi aytayapti. Agar kimgadir qiziq bo'lsa, Telegram kanaliga o'tish esdan chiqmasin. Shunaqa $300 deyapti ikkalasini. Keyin agar qiziq bo'lsa, aloqa chiqib, borib ko'rib, agar narxlarni kelishsanglar, ustida gaplashsanglar bo'laveradi. Agar ma'qul kelsa. Yo'q, fikrlar kommentariyga yozib qo'yinglar. Kanalga mehmon bo'lsanglar obuna qilib qo'yinglar. Agar kaptarni uchadiganingiz bo'lsa, zo'ri bo'lsa, tashlanglar. Osha Telegramni o'tib yozsanglar, gaplashib o'ramiz. Telegramda bo'lamiz, aloqada olamiz.